Toshkent shahrida qurilayotgan o'sha xususiy qurilish tashkilotlari tomonidan qurilayotgan hammasi 100% qonuniy asosda nazoratda qurilganini anglatadimi? Nazoratni doimiy olib boriladi, lekin hozir mana bular aytib o'tishdi. Bu 5ta strategik bitta yaxshi tarafi xabaringiz bor, Toshkent shahrida uy joylar qurilyapti. Lekin yakka tartibda uy joyi o'zini faoliyatini o'zgartirib, 4-5 qavatli uylar qurilyapti yakka tartibda. Hududiy nazorat inspeksiyamizni bizning vazifa funksiyamizga kirmas yerda yakka tartib nazorat qilishi. Mana bugungi kunda normativ hujjat ishlab chiqyapmiz shu strategiya bo'yicha. Birinchi marta shu joyga agar qo'shimcha qilib aytadigan bo'lsak, misol uchun Eldor aka shunga oydinlik kirib ketaylikda, biz qurilish vazirligi davlat nazoratchi sifatida 4-chi nazoratchi sifatida, ungacha ham 3ta nazorat bor. Buyurtmachi nazoratchi, o'zlari o'sha yerda bo'ladigan nazoratchi. Lekin hozir aytganday, ko'p qaysi holatlarda biz aralasha olmaymiz? Mana shunga ham oydinlik kiritib ketsangiz. Qaysi holatda aralasha olmaymiz? Bizani funksiyamizdagi yakka tartib joyda faoliyatini o'zgartirib, 4-5 qavatli quryapti, kvartira qilib sotishyapti. Ana o'sha funksiyada bizani vazifamiz kirmaydi nazorat qilishga obyektlarini. Mana bu 5ta strategik bu chiqqan strategiyamiz asosida, ya'ni qonunan o'sha biz aralashishga haqqimiz yo'q. To'ppa-to'g'ri. Agar o'sha hududiy nazorat inspeksiyalaridan ro'yxatdan o'tsa, hammasi qonuniy, o'sha loyiha ishlari ham hammasi qonuniy amalga oshsagina biz nazorat qilish huquqimiz bor binoga kirib. Bungacha biz binoga ham kira olmaymiz hatto. Bu qonunan o'sha tadbirkorning o'ziga yuklatilgan bir mas'uliyat. Hozir tadbirkorlarga ham keng imkoniyatlar berilyapti, qurilish bo'yicha ham boshqa. Lekin siz aytgandek, boyagidek Toshkent shahrida yoki boshqa anaqa hududlarda ba'zi bir noqonuniy shu berilgan imkoniyat va imtiyozlardan noqonuniy foydalanayotgan shaxslar ham yo'q emas. Albatta, bunday holatlar uchrab turibdi. O'ylaymanki, bundan buyog'iga keskin bu holatlar kamayadi.